Oyoq kiyimlarni вообще arzon narxda topib qo'yganmiz. Mana, ko'ringlar. Masalan, mana shunisi bir 18 ming, 20 ming atrofida chiqyapti. O'zbekistonga olib kirib 99 mingdan uchiradigan joyi. Даже оптом ga ham 80 ming, 90 ming sotib yuborsa bo'ladi. Ko'ryapsizlarmi, hech qayerda клей, ani ortiqcha ip, hech nimasi yo'q. O'zini narxiga sifati вообще идеальный. Mana, bizada sotganmiz mana shu eziklardan ham. Bu ham arzoncha. Bu ham o'sha 20 ming atrofida chiqayotgan ekan. Buni ham ko'ryapsizlar. Клей lari yo'q, hech qanaqa defekti yo'q. Ko'rinishidan hammasi идеальный, презентабельный oyoq kiyimlar. Mana bu yerda mana bunaqa qiziq qiziq modellar ham bor ekan, спортивный dizaynda. Xullas, kimga kontakti kerak bo'lsa, kommentariyaga yozinglar, подписка tashlab qo'yinglar, fayl qilib tashlab yuboramiz.